Oh my god, nima bu? Hey, hammaga salom, sizlar bilan ulashayam. Bugun sizlar bilan fantastik telefon haqida gaplashamiz. Oldingizdagi nima deb so'rasanglar, o'sha sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan fantastik telefonimiz. Na, to'g'ri. Karokas вообще noodatiy, men birinchi marta ko'rishim va bu fantastik telefonimizning nomi Nothing Phone telefonimiz. To'g'ri shtilan Nothing Phone. Nothing Phone tarjimasini kim bilsa, kommentariyada yozib qo'ych, esingizdan chiqmasin. Mana shu fantastik telefonimizni Parch Mobile qanaqa ishlashini bugun test ko'ramiz. Qani ketdik. Ana endi noodatiy karokadan telefonimizni olamiz. Xo'sh, dizaynerga keladigan bo'lsak, boshqa telefonlarga umuman o'xshamas ekan. Telefon karobkasining ichidan yana bitta kichkinagina karobkacha chiqdi. Karobkachani sekin-astalik bilan olamiz va uning ichidan nimalar chiqishini ko'rib chiqamiz. Xo'sh, har doimgidek telefonimizning original simi chiqdi, lekin afsuski simiga qo'shilgan holda blok pitaniya chiqmas ekan, o'zingizlar alohida sotib olishingiz kerak. Va yana karobkamizda sim karta uchun skrepka, mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli va noodatiy skrep. Ana endi fantastik telefonimizni yoqib tekshirib ko'ramiz. Ishonchli ham fantastik ekan yoki hamma telefon singari oddiymikan? Telefonimizning yonish jarayoni ham, ishlash jarayoni ham juda ham chiroyli, noodatiy ekan. Kerak bo'lsa, yorqinlikni pasaytirganda ham yoki yorqinlikni tushirganda ham noodatiy boshqa telefonlarga o'xshamagan holda ishlar ekan. Ana endi fantastik telefonimizning orqa dizayni haqida gaplashamiz. Orqa dizayn 3 xil yorqinlikka ega va sizga qo'ng'iroq qilganda qo'shiqqa qarab svetlari o'ynaydi. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Orqa dizayniga necha baho berasizlar? Kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Bu telefonimizning yana bitta noodatiy xususiyati bor ekan, bu esa reversiv quvvatlash. Bu degani boshqa qurilmalarni simsiz zaryadlashga ega. Xosligi ko'rsataman. Ana endi 15 Pro Max va Nothing Phone o'rtasida musobaqa qilib ko'ramiz. Qaysi biri bir kirar ekan, tekshirib ko'ramiz. Qoyil 15 Pro Max bilan birga kirishga harakat qildi. Ana endi Nothing Phone telefonimizni necha FPS ko'tarishini ko'rib chiqamiz. Xo'p, telefonimiz stabilning 60 FPS ko'tarar ekan, o'tta go'zal, lekin afsuski plavningni balans maksimum qo'yganimizda 60 FPS ishlamas ekan. Faqatgina grafikani plavniga qo'yganimizda ekstremalni 60 FPS ko'tarar ekan. Xo'p, ultra HDR, ekstremal HDR la umuman ishlamas ekan. Lobbyda ham xuddi shunaqa. Lobbyda grafikasini maksimum qo'yib ko'rdik. O'zingizlar ko'rishingiz mumkin qanaqa ishlashini. Ana endi odam ko'p joy, aniqroq eventga tushib ko'ramiz. Qotarmaga qotmasmigan test qilishib boshlaymiz. Hozircha umuman qochishlarni sezmadim. Hayotgancha Nothing Phone telefonimizda giroskop bor, xosligi yoqib ko'rsataman. Xo'sh, giroskopimizni yoqib oldik. Ana endi close fight momentlarda qotarmaga qotmasmagan test qilamiz. Qani ketdi. Ha, yutdi mana. Help. Arqamda test. Mark the location. Üç
Şöyle urunuştayım, umumun koçlarını sezmadım. Buron vereceğim videoya yakışıp, anayana moşilerini portatı kuramıza, kutar mıken, kutmaz mıken, destek kuramıza. Moşile portakını umumun koçlarını sezmadım. Anayana kayışka portatı kuramıza. Хорош. Хаяшка портаган умум қочшани сезмади. Машина портаганда клосфайт моментда умум қочишли бўлмади. Ана энди буткен кўчиб кўрамиз. Буткенда аниқ қочиши мумкин. Самолетдан сакраганда азгина қочиш сезилди ва олдимга одам тушди. Oldum yoldan çıkan sebeple az yine likele buldu. Anında telefonumuzdan karakteristikası hakkında gelişemiz. Baterik açımı 4.5 mAh sotunu təşkil etdim. 4.5 mAh borcu xaramayım. 5.000 mAh telefonla bilen BMO'lu rakobatlış oladı. Zeyretkiz BMO'lu bir günge yetedi. Ekranı OLED bulup Full HD Plus tınıqlı sıfatını beradım. Ve 120 Hz yangılanış tezliğe gel. Hacmi keladigan bo'lsa, diagonali 655 dyumga teng bo'lib, 1 milliarddan ziyod rangni beradi. Ekran himoyasi Corning Gorilla Glass 5 bilan himoyalangan, dinamiklari esa stereo dinamika. Blok pitaniyasi chiqmaganligi uchun 33 wattli blok pitaniya ham sotib olsangiz bo'ladi. Xotirasi esa 3 xil bo'ladi, ya'ni 8x128, 8x256 va oxirgisi 12x256 GB bo'ladi. Mani qo'limdagi esa 8x256. Eslatib o'taman, bu telefonimizga flashga umuman tushmaydi. Protsessori esa Snapdragon 778G 6 nanometrlik. Grafik protsessori esa Adreno 642L. 5G ni qo'llab-quvvatlaydi va NFC modeli bor. Da dizaynga keladigan bo'lsa umuman gap bo'lishi mumkin emas. Xuddi go'zal o'zingiz ko'rib turganingizdek, ishlashi ham juda ham yomon deb aytib olmayman, lekin ishlatsa bo'ladi. Kimgadir Nothing Phone telefonimizga qiziq bo'lsa, pastga tushadigan ssilka qoldiraman. Bemalol Elmacop do'konimizdan xarid qilishingiz mumkin. Va videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Ozgina bo'lsa ham mehnatimizni qadrlagan holda. Bye bye.